Ey, chiqib ketdi, ushlanglar. Ko'p yillardan buyon dardga chalinib kelayotgan insonlar diqqatiga. Endilikda siz Asalari shifokoni klinikasiga kelib, o'z dardingizga shifo topishingiz mumkin. Ayollarimiz uchun alohida va erkaklarimiz uchun ham alohida shart-sharoitlar mavjud. Asalari zahri yordamida siz artrit, artroz, osteoxondroz, bronxit, gaymorit, grija, bepushtlik va shunga o'xshash ko'plab kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, bizda yotib davolanish uchun ham shart-sharoitlarimiz mavjud. Agar siz ham bizning klinikamizga tashrif buyurib, shifo topmoqchi bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga yokida ushbu Telegram akkauntlarga bog'lanishingiz mumkin. Joyingizni oldidan band qilib qo'yish esdan chiqmasin. Bizning manzil Tirkatashga tomondan kelayotganda 65-maktabning yonginasi.